Kulishlaringga o'laman-da, jonim. Dugonam u, Dilnoza. Qani, berchi. Dugonam dedim-ku. Alo. Alo. Assalom. Man Dilnozaman. Yaxshi qoling. Ma, gaplash. Alo. Assalomu alaykum, Dilnozaxon. Alo. Ha, man Dilnozaxonman, Dilnoza. Va tilingizdan aylanay, biram shirali ovozingiz. Rahmat, rahmat. Ko'rinishingiz qanday bo'lsa, ovozingiz biram yoqyapti. Voy. Voy, rahmat, rahmat. Kim bilan gaplashyapsan? Sanga aytaman, kim bilan gaplashyapsan? Voy, urmang, urmang. Kim bilan gaplashyapsan? Ha? Ha, kim bilan gaplashyapsan? Kim u? Ber telefonni. Voy, bilmayman, tanimayman. Kim bilan gaplashyapsan? Ber qani. Alo. Kimsan, mani xotinimga telefon qilyapsan? Alo. Alo, pochcha, man Latopatman, dugonasiman.